Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Tovar-xom ashyo birjalari faoliyatida samaradorlikka erishish yuzasidan tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bundan xabaringiz bor. Maqsad zarur qulayliklarni yaratishdan iboratdir. Ayni daqiqalardagi studiyamiz mehmoni O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi boshqarma boshlig'i Nazrulla Ortiqov bo'ladilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Nazrulla aka, keling suhbatimizni dastavval tovar-xom ashyo birjalari va uning professional ishtirokchilarining faoliyatini davlat tomonidan tartibga solish bo'yicha qanday o'zgarishlar amalga oshirilayotganligi to'g'risidagi ma'lumotlar bilan boshlasak. Axborot tizimlaridan samarali foydalanish maqsadida byurokratik to'siqlarga barham berish maqsadida normativ huquqiy hujjatlarni qisqartirish ishlari amalga oshirilyapti. Shu sohada litsenziyalash bo'yicha ham bu ishlar jadal ravishda amalga oshirilyapti. O'zbekiston Respublikasi litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish to'g'risidagi qonunga asosan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga tovar-xom ashyo birjalarini litsenziyalash vakolati berilgan. Shu yili 28-yanvarda prezidentimizni Yangi O'zbekiston strategiyasi davlat dasturi qabul qilindi 60-sonli prezident farmoni bilan. Ushbu farmonda Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga tovar-xom ashyo birjalari va uni professional ishtirokchilari faoliyatini tartibga solish davlat tomonidan va ularni professional ishtirokchilarni faoliyatini takomillashtirish bo'yicha qaror loyihasini ishlab chiqish vakolati yuklatildi. Ushbu vazifa hozirgi kunda amalga oshirilib, barcha vazirlik idoralari bilan kelishilgan qaror loyihasi huquqiy ekspertizadan o'tkazildi Adliya vazirligida. Iyul oyida Vazirlar Mahkamasiga kiritildi. Mazkur qaror loyihasi nima maqsadda ishlab chiqildi? Bundan ko'zlangan asosiy maqsad nima deydi? Asosiy maqsad birjani savdo tizimini, elektron savdo tizimini shaffofligi bo'yicha talablar, elektron dasturni xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha nizom loyihasi ishlab chiqildi. Yana tovar-xom ashyo birjalarini litsenziyalash bo'yicha hozirgi kun talablaridan kelib chiqqan holda litsenziya talablari uning rahbarligiga elektron dasturiy tizimlariga hozirgi kuni talablardan kelib chiqqan holda tegishli normativlar, normalar belgilandi. Ushbu qaror loyihasida birja a'zolari tovar derivativlari, ya'ni future savdolarini amalga oshiradigan birja a'zolarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi, ularga malakali talablar belgilandi. Akkreditatsiyadan o'tish bo'yicha talab mavjud emas. Ular tegishli, masalan, o'qish kurslarini tugatgan holda birjani test savollariga javob bergan holda birja a'zosi bo'lib faoliyat ko'rsatish mumkin. Endi future savdolarni amalga oshirish uchun 3 yil kamida ish malaka ish stajiga ega bo'lish kerak. Oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Shu talablar qo'yilyapti. Rahbarlarga nisbatan sudning hukmi bo'lish kerak emas, masalan, jinoiy ish qo'zg'atilganligi haqidagi mana shu talablar qo'yilyapti. Qaror bilan qanday yangi tartiblar belgilandi endi? Birinchi navbatda shaffoflik bo'ladi. Keyin bozor tamoyillari asosida birjada tovarlarni sotilishida talab va taklif asosida narxlarni to'g'ri shakllanishi vakolatli organ, ya'ni monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan elektron nazorat qilish amalga oshirilish yo'lga qo'yilyapti mana shu tizim. Tovar-xom ashyo birjasida yuqori likvid monopol tovarlar sotilishi majburiy birja orqali. Bu nima sababdan? Bu yerda ko'proq xaridorlarga imkoniyat yaratish, ko'proq ishtirokchilarni qatnashishiga imkon yaratish maqsadida birja savdolari orqali bu tovarlar sotiladi, yuqori likvidlar. Shularni manipulyatsiya qilish mumkin, masalan, sun'iy yo'l bilan narxini ko'tarib yoki tushirish. Shuni ham elektron nazorat tizimi yo'lga qo'yilyapti hozirgi kunda. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan qanday maqsadlar, rejalar ko'zlanyapti, belgilanyapti oldinda? Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan tovar-xom ashyo birja va uni professional ishtirokchilar faoliyatini davlat tomonidan tartibga solishni takomillashtirish to'g'risida qaror loyihasi ishlab chiqildi. Ushbu qaror loyihasida litsenziyalashni elektron tizim orqali yagona darcha sistemasi orqali barcha xo'jalik subyektlari tovar-xom ashyo birjalariga litsenziya olish, masalan, xohishi bo'lsa, ular murojaat qilishi mumkin yagona darchaga. O'tta shu o'zini shakli bor.
shakli arizasini to'ldirgan holda pasport loyihasi tasdiqlanyapti. Ushbu qaror loyihasi bilan pasport loyihasida tovar xom ashyo birjalariga bo'lgan talablar, nizom jamg'armasi, mutaxassislar soni, rahbariyatiga bo'lgan talablar, ko'rib chiqish muddatlari qisqartirilyapti, litsenziya berishni. Bu hammasi elektron ko'rinishda amalga oshirilyapti. Masalan, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga kelib vaqt sarflash bu chek qo'yilyapti u narsalarga elektron ko'rinishda ularni xabardor qilish, litsenziya berish tartiblari elektron ko'rinishda berilyapti. Elektron imzo orqali rasmiylashtirilgan holda demak, jarayon raqamlashtirilyapti. Raqamlashtirilyapti. Ortiqcha o'ragarchiliklar, ortiqcha sarsongarchilikdan xoli, o'sha inson omilisiz, shaffof tizim yaratishga harakat qilinyapti. Shundaymi? Shunday. Bu qaror bizga nima beradi? Agar bu qaror loyihasi qabul qilinsa, ushbu qarorda 3ta nizom tasdiqlanyapti. Birinchisi mashhur litsenziya talablari bo'lsa, ikkinchisi tovar xom ashyo birjada savdolarida manipulyatsiya holatlarini bartaraf etish. Manipulyatsiya deganda bu narxlarni sun'iy oshirish yoki tushirish, til biriktirish. Masalan, ishtirokchilar o'rtasida til biriktirgan holda narxlarni bozorda ajratish bo'lganda ma'lum bir mahsulotlarga, masalan, shakar, boshqa narsalarga til biriktirgan holda sun'iy narxni ko'tarish mumkin. Mana shuni shunga bartaraf etish maqsadida nizom ishlab chiqilyapti. Ushbu nizomda elektron nazorat yo'lga qo'yilyapti. Monopoliya qo'mitasi tomonidan elektron nazorat. Yana insider, ichki ma'lumotlardan noqonuniy foydalanish. Masalan, birjani ishtirokchilarida a'zolarini imkoniyati ko'p u yerda. U yerda bazaga do'stifi bor. Yana ichki insider ma'lumotlardan foydalanish narxi ko'tarilish tushishiga ularni shu insider ma'lumotlardan foydalangan holda ta'siri bo'lishi mumkin. Shularni bartaraf etish bo'yicha nizomda bu ham inobatga olinyapti. Yana bir asosiysi birja a'zolariga malaka talablari belgilanyapti. Ushbu malaka talablarida rahbari oliy ma'lumotli bo'lishi kerak birja a'zosini yoki 3 yillik tajribaga ega bo'lishi kerak. Jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish bo'yicha ro'yxat tasdiqlangan shubhalanuvchilar. Bu departament tomonidan, prokuratura qoshidagi departament tomonidan birja a'zolariga taqdim etiladigan ro'yxat bor. Ushbu ro'yxatga kirgan shaxslarni ular identifikatsiyadan o'tkazish kerak birja a'zolari. Mana mashhur ro'yxatga kirganlar bo'lsa, ularni ham birja a'zoligiga qabul qilinmaydi. Yoki ushbu ro'yxatga kiritilgan shaxs ta'sischisi bo'lsa, birja brokerlik idorasini mana shu holatlarni ham nazorat qilish va bularga cheklov qo'yish amalga oshirilyapti. Yangi belgilanayotgan ushbu tartiblar kelgusida o'zining qanday ijobiy natijalarini, samarasini beradi deb o'ylaysiz? Byurokratik to'siqlar, qog'ozbozliklar hammasiga chek qo'yiladi. Bu raqamlashgan elektron yo'l bilan litsenziya berish va qisqa muddatlarda rasmiylashtirish amalga oshiriladi litsenziya bo'yicha. Uni xabardor qilish, to'xtatish ham bo'ldi, bekor qilish hammasi raqamlashtiriladi. Sun'iy yo'l bilan narxlarni oshirish, tushirish bo'yicha me'yoriy hujjat mavjud bo'ladi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan qonun buzuvchiga nisbatan ish ko'riladigan bo'lsa, me'yoriy hujjat mavjud bo'ladi. Malaka talablari bu narsa ham yanada qulaylik yaratadi. Bu bozorga professionallarni kirib kelishiga sabab bo'ladi. Sohada kechayotgan islohotlar negizida nima yotibdi sizningcha? Tadbirkorlarga yangi imkoniyat yaratish. Ularga qulayliklar, masalan, birja savdosiga hozir ko'pchilikning xabari yo'q bu narsadan. Birjada nima qanaqa tovarlar sotilyapti, uni tartibi qanaqa? Mana shu hammasi elektron yo'l bilan oshkor etiladi, yagona sistemaga kiriladi, u bo'yicha to'liq batafsil ma'lumotni olish mumkin. Masalan, normativ huquq hujjatlar bo'yicha har bir litsenziyalovchi organda alohida hujjat mavjud edi. Hozirgi kunda bitta yagona litsenziyalash nizomi tasdiqlanyapti. Vazirlar Mahkamasining 80-chi qarori bilan. Ushbu qarorga barcha litsenziyalovchilarni faoliyat turi bo'yicha pasport ilova qilingan holda tasdiqlanyapti. Mana bu litsenziyalashda qulaylik yaratadi. Tadbirkorlarga o'z tovarlarini, masalan, birja savdolariga chiqarib, sotib
kengroq ularni pullarini birja savdosida kafolatli birja bitimlarini amalga oshirishga bu samarali. Tovar xomashyolarni birjada sotilishi o'zi bizga nima beradi? Respublikamizning chekka hududlarida tadbirkor bor, ishlab chiqaruvchi. U o'z mahsulotini ishlab chiqaryapti. Lekin u o'sha o'zini hududidan tashqaridagi masalan tadbirkorlik xabari yo'q o'sha mahsulotdan. Agar bu mahsulotini birja savdosiga qo'ysa, bu elektron tizim respublika bo'yicha tarqalgan. Keng imkoniyat yaratiladi. Tadbirkorlar xabari topadi. O'sha birjaga qo'yilgan. Demak, xaridor topishga ham imkoniyat bo'ladi. Imkoniyat yaratiladi, yana uni tovar obroti oshadi, real narxi aniqlanadi. Talab va taklifdan kelib chiqqan holda. O'sha hududda o'zida masalan 1000 sim tursa, respublikamizning masalan boshqa hududida bu mahsulotga talab yuqori bo'lishi mumkin. 5000 dan unga talab bo'lishi mumkin. Shu birja savdosiga qo'yganda u oshkora elektron tizim bo'yicha butun respublika bundan xabardor topadi. Yana hozirgi kunda qo'shni davlatlarda birjani o'zini shoxobchalari ochilyapti, elektron tizim u orqali ham masalan import amalga oshirilyapti, eksport amalga oshirilyapti. Sohada amalga oshirilayotgan bu islohotlar kelajakda o'zining qanday natijasini beradi deb o'ylaysiz? Soliq tushumlarini ko'paytiradi. Agar ishlab chiqaruvchilarni tovar obroti qanchalik ko'paygan sari, chiqargan mahsulotini qancha ko'p sotib, unga talab yuqori bo'lganlar yuqori bo'lsa, u soliq tushumlarini ko'paytiradi. Qo'shimcha ish o'rinlari yaratiladi. Iqtisodiyotni yana ham o'sishiga bu shaffoflik bo'ladi. O'sishiga katta bu omil katta, buni ta'siri katta bo'ladi. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalardagi studiyamiz mehmoni O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi boshqarma boshlig'i Nazirulla Ortiqov bo'ldilar. Katta rahmat. Faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Bizdan uzoqlashmang. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling.